29-noyabr kuni Xalq deputatlari tuman kengashining 21-sessiyasi bo'lib o'tdi. Sessiya majlisida tuman hokimi o'rinbosarlari, hokimlik mas'ul xodimlari, bo'limlar rahbarlari, xalq ta'limi muassasalari rahbarlari hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdilar. Sessiya ishiga tuman hokimi Sultonboy Yo'ldashev raislik qildi hamda sessiyani olib bordi. Sessiya kun tartibida dastlabki Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi prezidiumining 2020-yil 21-noyabr kungi 2023 yillarda Qoraqalpog'iston Respublikasini kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish chora-tadbirlarining ijrosi ustidan parlament nazoratini amalga oshirish to'g'risidagi 151 qarori haqidagi masala yuzasidan tuman hokimi o'rinbosari, investitsiya va tashqi savdo bo'limi boshlig'i Rashid Salayevning axboroti tinglandi. Axborotda tumanda mazkur hujjat ijrosini ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan ishlar xususida so'z yuritildi. Xususan, aholining ijtimoiy nochor qatlamlarini qo'llab-quvvatlash, ushbu maqsadda ajratilgan davlat mablag'laridan qonun hujjatlarida belgilangan tartibda maqsadli va samarali foydalanishni ta'minlash, fuqarolar yig'ini raislari, uning o'rinbosarlari va maslahatchilari tomonidan fuqarolar yig'ini faoliyatining asosiy yo'nalishlari bo'yicha olib borilayotgan ishlar, hududdagi ta'lim muassasalari, oilaviy poliklinikalar, qishloq vrachlik punktlari rahbarlarining faoliyatini doimiy nazoratga olish va tahlil qilib borish yuzasidan belgilangan vazifalar to'g'risida axborot berildi. Yig'ilish kun tartibidagi navbatdagi fuqarolar o'zini o'zi boshqarish organlari to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunining tumandagi ijrosi to'g'risidagi masala yuzasidan tuman hokimining o'rinbosari, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'lim boshlig'i Alisher Yo'ldashev axborotida tumanda kam ta'minlangan oilalarga moddiy yordam ko'rsatish va voyaga yetmagan bolalari bo'lgan muhtoj oilalarga, 2 yoshga to'lmagan bolalari bor ishlamaydigan onalarga ijtimoiy nafaqalar tayinlash va to'lash bo'yicha yo'l qo'yilgan kamchiliklar xususida to'xtalib o'tdi. Bu borada sudkashlik qilgan fuqarolar yig'inlari raislariga tegishlicha choralar ko'rish lozimligini qayd etdi. Huquqbuzarliklarning oldini olish va ularning profilaktikasi holati to'g'risidagi masala ham sessiya kun tartibidan o'rin oldi. Ushbu masala yuzasidan tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i o'rinbosari, huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'linmasi boshlig'i Baxtiyor O'rozov o'z hisobotida tumanda jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning barvaqt oldini olishda jamoatchilik institutlari, mahalla faollari bilan hamkorlikda chora-tadbirlar olib borilayotganini alohida ta'kidladi. Buning natijasida mahallalarda yashovchi jinoyat qilishga moyil shaxslar alohida nazoratga olingani, ular tomonidan sodir etilishi mumkin bo'lgan jinoyatlar keskin kamayishga erishilgani xususida to'xtalib o'tdi. Sessiyada navbatdagi aholiga tibbiy xizmat ko'rsatish sifatini oshirish borasida amalga oshirilayotgan ishlar yuzasidan tuman tibbiyot birlashmasi boshlig'i vazifasini vaqtincha bajaruvchi Zokirjon O'razboyevning hisoboti tinglandi. Hisobotda davlatimiz rahbarining sog'liqni saqlash tizimi birlamchi bo'g'inida tibbiy xizmat sifatini yanada takomillashtirish va aholi o'rtasida sog'lom turmush tarzini shakllantirish bo'yicha belgilangan chora-tadbirlarni amalga oshirish borasida tuman tibbiyot birlashmasida amalga oshirilayotgan izchil ishlar to'g'risida ma'lumot berildi. Shundan so'ng navbatdagi jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni talablarini bajarishda tumandagi muassasa, korxona va tashkilot rahbarlarining javobgarligi haqidagi masala muhokama qilindi. Aholini, ayniqsa yoshlarni millatlararo totuvlik ruhida tarbiyalashga qaratilgan tadbirlar yoshlar tarbiyasida muhim ahamiyat kasb etayotganligi qayd etib o'tildi. Sessiya kun tartibidagi navbatdagi masala bo'yicha tuman davlat soliq inspeksiyasi va tuman moliya bo'limi rahbarlari axborotlarida tumanda soliq tushumlarining o'z vaqtida undirilayotgani, prognoz ko'rsatkichlarining bajarilishi, pandemiya davrida tadbirkorlik subyektlari uchun berilgan soliq imtiyozlarining amalda qo'llanilishi hamda byudjetning barqarorligini ta'minlash, mahalliy byudjet daromadlarining qo'shimcha rezervlarini shakllantirish va daromadlarini oshirish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar xususida ma'lumotlar berishdi. Yig'ilish kun tartibidagi so'nggi masala tumanda oilalarning ijtimoiy-iqtisodiy darajasini o'rganish, ijtimoiy holatini yaxshilash va farovonligini oshirish, kambag'allik toifasidan chiqarish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar to'g'risida tuman hokimining moliya, iqtisodiyot va kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha birinchi o'rinbosari, iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish bo'limi boshlig'i Ma'murjon Temirboyevning axborotida bu borada olib borilayotgan samarali chora-tadbirlar sanab o'tildi. Sessiya kun tartibida muhokama etilgan barcha masalalar yuzasidan tegishli qarorlar qabul qilindi.